chekka bir qishlog'ida oddiy musulmon bir dehqon hayot kechirardi dehqonning kunlik o'timi og'ir mehnatlar evaziga edi dehqon hayotini biroz yaxshilash yo'lini o'ylab qoldi uning boy badavlat bo'lgan yahudiy qo'shnisi bor edi qo'shnisidan maslahat so'rab menga aytingchi sizlar qanday boy badavlat yashaysizlar shunda yahudiy istasang sen ham shunday boy bo'lishing mumkin agar men aytganday qilsang tez fursatda boyib ketasan dedi boyagi dehqon nima qilishim kerak deb so'radi Yahudi hamma ishni men aytgandek qil Bu sotingda nima bo'lsa sotgin yerlaring hayvonlaring uying hamma hammasini sotgach puliga kelishicha tulkining dum yungini sotib ol va falon bozorga olib borib sot u hammasi bir kunda sotilib ketadi va sen qarabsanki boy odamga aylanasan dehqon yahudiy aytgandek nima narsasi bo'lsa sotib yuborib kelishicha tulkining dum yungini sotib oldi musulmonning yahudiydan maslahat so'rashning o'zi sharmandalik dehqon yahudiy Yahudi aytgan bozorga borib yunglarni yoydi kun oxirigacha yunglarni sotilishi tursin birorta kishi uni narxini ham so'ramadi dehqon bu ishdan boshi qotib qoldi axir Yahudi nima degandi bu esa nima ahvol xarob bo'ldim-ku. dehqonga rahmi kelgan bir savdogar unga sen Sultan sulton Xon xalqni qabul oladigan kunni poylab u kishi bilan uchrashgin va boshingga tushgan bu kulfatni ayt biror yechim aytadi deya maslahat berdi dehqon sultan bilan ko'rishish uchun navbatga turdi navbat kelgach sulton abdulhamidxon bilan ko'rishib unga bo'lgan ishni hammasini aytib berdi abdulhamidxon bu voqeani yahudiyni bu bergan maslahatini eshitib dehqonga dedi sen qur'oni karimdagi yahudiylar haqida nozil bo'lgan oyatlarni o'qib o'rgangin endi tulkining yungiga kelsak uni yana o'sha bozorga olib bor va ikki oltindan kamiga sotma dehqon abdulhamidxon so'zdan ajablanib sultonim bu ish bermadi siz ham yahudiy bergan maslahatni beryapsiz tulki yungini ikki oltinga sotish tursin uni hech kim so'rab ham qo'ymayapti dedi abduhamidxon sen yahudiy aytganini qilibsan-ku, men aytganini ham qilgin bor borib ikki oltindan kamiga sotma dehqon u kishini aytganini qilib yana o'sha bozorga bordi ko'p vaqt o'tmay tulki yunglarining barchasi sotilib ketdi dehqon bu ishdan hayron qoldi nima bo'layotganini tushunmadi sulton abdulhamidxon dehqon chiqib ketishi bilan yangi qonun joriy qilgandi agar qaysi bir yahudiy men bilan ko'rishmoqni istasa yelkasiga tulki dumidan bo'lgan yungni tashlab keyin mening qabulimga kirishi mumkin aks holda qabul qilinmaydi degan qonunni joriy qilgandi dehqonni ishi hal bo'lganini eshitgach xon bu qonunni ertasi kuni yana bekor qilib yubordi bu voqea usmon davlatiga tegishli tarixiy arxivlarda hozirgacha saqlanib keladi Abdulhamid xonning bu zakovati aqliy salohiyat haqida so'z borar ekan germaniyaning birinchi kansleri fon Bismarckning ushbu so'zlarini keltirishimiz mumkin dunyodagi barcha aql 100% bo'lsa 90% abdulhamidda 5 faizi mende, yani 5 faizi başkalarda.